6000 minutamız oğlan, 6000 minutamız, 6000 bilan. 6000 minut ketamiz oğlan. İnşallah oxirgi gün 6000 minut ketamiz. İnşallah 6000 minut ketamiz oğlan. Odiljon, mening Odiljon oğam. O'zimning oğam. Ozgina qoldi. Yanozgina, yanozgina Shuhrat aka rahmat. Aka jonim rahmat. Buyunim. Ular ham o'tyapti, ular ham o'tdi. Xilolov rahmat, opajon rahmat. Oxiri, oxiri, Odiljon oğam bo'ldi, o'tdik oğlar, og'ajonlar o'tdik. Bo'ldi. Bu yoqqa yoram. Qalqoning nusqasi sakin garjoningga. Alfoqishlar ruhi yorqar o'g'loningga. Gulday qopib asragaymiz ostonangni. Yonlar yaqin yurolmagay qurboningga. Xudoyi bo'lgan seni O'zbekiston. Yashin meni mana seni O'zbekiston. Zorrom! Zorrom! İyi tuhzan evim fitre! Kilofan! Kilofan! Ya, ula tuhzan evim fitre oğalar! Pişkis koyaylayk! Rahmat kilofan! Odiljon oğa, zorraka! Rahmat kamalar bize, şukataka rahmat! Frukti, Hunter! Rahmat, rahmat!